Qozog'istondagi suv toshqinlari so'nggi 80 yildagi eng yirik tabiiy ofatga aylandi. Suv toshqinlari tufayli mamlakatning 10 viloyatida favqulodda holat e'lon qilindi. Qozog'istonda mart oyida boshlangan yirik suv toshqinlari respublikadagi so'nggi 80 yildagi eng yirik tabiiy ofatga aylandi, deydi mamlakat prezidenti Qosim-Jomart To'qayev. U shanba kuni televideniya orqali xalqqa murojaat qilgan. Ko'p yillardan buyon kuzatilmagan tabiiy ofat yuz berdi. Balki bu o'z ko'lami va oqibatlari bo'yicha so'nggi 80 yildan ortiq vaqtdagi eng yirik ofatdir, deb davlat rahbarining so'zlaridan iqtibos keltiradi Oq O'rda. Prezidentning qo'shimcha qilishicha, suv toshqinlari tufayli mamlakatning 10 viloyatida Abay, Aqmola, Aqtobe, Atrau, G'arbiy Qozog'iston, Qarag'anda, Qo'stanay, shuningdek Pavlodar, Shimoliy Qozog'iston va Ulitav viloyatlarida mahalliy favqulodda holat e'lon qilingan. Vaziyat qiyin, ammo umidsizlikka tushmaslik kerak. Biz bu holatni to'g'irlaymiz. Asosiysi inson qurbonlarining oldini olish. Aytmoqchimanki, sizlardan birontangiz ham davlat e'tiboridan chetda qolmaysiz. Barchangizga moddiy va boshqa yordam ko'rsatiladi. Sizning barcha moddiy yo'qotishlaringiz qoplanadi, deydi To'qayev jabrlanuvchilarga murojaat qilib. Prezident so'zlariga ko'ra, uning tanqidi va ko'rsatmalaridan so'ng hukumat suv toshqini oqibatlarini kamaytirish bo'yicha sa'y-harakatlarni kuchaytirgan. Mamlakatda bosh vazir boshchiligida shtab tuzilgan. Rasmiylar toshqindan zarar ko'rgan hududlarga borib, vaziyatni o'rganishmoqda.